Yangi O'zbekistonning milliy armiyasida shoirlar ham safdoshdir ta'lim tarbiyasida. Ya'ni har bir ijodkor, har yozuvchi yo adib sardor bo'lmog'i kerak, bilimdon va botartib. Har jangovar askarning biz ham teng to'shlarimiz, qalamla qurollangan qurolli kuchlarimiz. Kim Temurxon boboning qudratini bilmagan, bobo orzu qilganlik xayoliga kelmagan. Kimki shubha qilgaydir dovrug'i kamoliga, Temurbeklar maktabi javobdir savoliga. Inchunun har bir zobit, har sipoh, har bayroqdor kechgan shonli janglardan bo'lmog'i shart xabardor. Millat xoki poylarin tavof qilsa arziydi, zafarnoma yaratmish Mavlono Ali Yazdiy. Davlati poydorlikning mangu guvohnomasi, zafarnoma emas bu buyuk xalq shohnomasi. O'pgil ey Yevropa sen barmoq uzuklaridan, hanuz saboq olgaysan Temur tuzuklaridan. Butun olam ahliga, butun olam ahliga harbiy nomamdir mening, jangnomam, kurashnomam, Bobur nomamdir mening. Vatan jon va tandadir, jon vatan, jon va tandir. Vatanparvar insonlar jon chekib, jon tikkandir. Iyolu vatan uzra to joni bor deb aytgan kishi har betar toki imkoni bor deb aytgan. Navoiy bobomizdan timsol keltirsam agar, necha ming ko'ngillarni uyg'otmog'i muqarrar. Har shoir, har askarga qat'iyat, shiddat kerak, azmu shijoat kerak, ilmu ma'rifat kerak. Bunda har on asqotar aqlu fahmu farosat, dunyoviy bilimlar ham matonat va sadoqat. Bu qanday dilbar diyor, dil diyor, dildor diyor. Askarlari ham bedor, shoirlari ham bedor. Ammo olam avzoyi kecha kunduz talotun, boisin aytolmagay biror alp yo aflotun. Fitrat domla aytganday dunyo kurash maydoni, bir tomoni toshqinlar, yong'indir bir tomoni. Dunyoning dunyolikka qolmaganday holi ham, qirg'in barot urushlar davom etar hali ham. 37 milyon xalq, 37 milyon qalb, qalbim sen ham shu safda hushyor bo'lgil, uyg'on xalq. Toki xavf u xatar bor, shudir temir tarbiya. Har birimiz posbonmiz, har birimiz armiya. Xalq u vatan tashvishi barchaning teng ishidir. Bugun har bezovta qalb xavfsizlik kengashidir. Shu boisdan tinchlik-u tinch osmoningga sharaf. Biz ezgulik tarafmiz, bizlar xalqimiz taraf. Mening ham ko'ksim to'la g'urur bilan iftixor. O'zbek armiyasi bor, o'zbek xalqi ham poydor. O'ylasam, o'ylasam shul vatanni jimirlar ko'ngillarim. Ey mening sarbozlarim, mening generallarim, shonli, shavkatli diyor, shu safda men ham borman. Ne baxtkim, saodatu baxtingga daxldorman. Dunyoda vatan tanho, xalqu millat yagona. Millat bedor bo'lsa gar, tinch bo'lgaydir zamona. 37 milyon xalq, yana shuncha dil, yurak, hushyor yashamoq kerak, hushyor yashamoq kerak. Milyon milyon beshikda chaqaloqlar lashkari tamshanib o'smoqdadir. Kelajakning askari, lashkar bexatar bo'lmas. Aytib ketgan bobolar, onalar duo aylar, duo aylar momolar. Ona yurt, ota makon, men ham bir askaringman. Uyg'oq qalamim bilan xizmatkor navkaringman. Mening ham har bir she'rim hayotu mamotimdir. Oliy bosh qo'mondonga ichgan qasam yodimdir, oliy bosh qo'mondonga ichgan qasam yodimdir.